Miloddan avvalgi 760-yilda İsrail xalqi Shoh Yerobom II davrida siyosiy farovonlik davrini boshidan kechirdi. Ammo ilgari bo'lgani kabi, İsrailning ko'plab shohlari Musoning qonunlaridan qaytib, egamiz oldida ko'p gunoh qilishdi. İsrail xalqiga faqat egamiz Xudoga sajda qilish kerakligi aniq va ravshan qilib aytilgan edi. Aynan Quddusdagi ma'bad Xudoga sajda qilish joyi bo'lgan. Yerobom II ko'plab harbiy g'alabalarga ega bo'lsa-da, uning katta bir muammosi bor edi. U boshqa Yerobom I ismli shohning gunohlariga ergashdi. Yerobom I siyosiy himoyalanish va isyon sharafiga Dan hududida ikkita oltin buzoqni o'rnatdi. U odamlarning bu yerga kelib, egamizning o'rniga boshqa narsalarga sajda qilishlarini istagan. Isroil xalqi va ularning ko'plab rahbarlari Xudoning rejasi butun dunyo xalqlariga yagona va haqiqiy Xudo haqida aytishni unutgan. Buni eslatish uchun Xudo ularning oldiga Yunus ismli odamni jo'natdi. Yunus Xudoning payg'ambari edi. U Xudoning so'zlarini odamlarga yetkazish uchun ajoyib inomga ega bo'lgan. Ammo tez orada Xudo Yunusga eng qiyin topshirig'ini bermoqchi bo'ldi. Katta toshqindan so'ng kema Turkiyaning Ararat deb nomlangan joyida to'xtadi. Nuh va uning xotini, 3 ta o'g'li va xotinlari jami 8 kishi tirik qoldi. Nuhning Som, Xom va Yofas ismli o'g'illari bo'lgan. Yofas, uning rafiqasi va ularning avlodlari yer yuzini to'ldirish uchun g'arb va shimolga ketishdi. Som sharqqa va Osiyoga qarab harakat qildi. Xomning nabirasi Nimrod suv toshqinidan keyingi sivilizatsiyalarning vujudga kelishida katta rol o'ynagan. Chunki u insoniyatni qayta tiklanishiga ancha hissa qo'shgan. Nimrod asos solgan shaharlardan biri Dajla daryosi bo'yida joylashgan Naynavo shahri edi. Naynavo ba'zan qaroqchi shahar deb ham atalgan. Chunki boyib ketish uchun u boshqa mamlakatlarni bosib olgan. Boshqa yahudiylar singari Yunus ham Naynavoni yomon ko'rdi va Naynavoliklarning qilgan yomonliklari uchun ularni la'natladi. Ammo bir kuni Yunus quyidagi dahshat soluvchi so'zlarni eshitdi. Qudratli Naynavo shahriga bor. U yerdagilarni ogohlantir, chunki ularning qabihliklari menga yetib keldi. Yunus Xudoning rejasidan qochish uchun rejalar tuza boshladi. U Naynavoliklarni yomon ko'rardi va Xudoning ularni yo'q qilish rejasiga xursand edi. Shunday qilib, u Naynavodan uzoqlashish maqsadida Tarshishga ketuvchi kemaga chiqish uchun Yaffa tomon yo'l oldi. Tarshishga ketyapsanmi? Xotiningdan qochib ketyapsanmi deyman? Yanglishding, sen eshitmagan Xudodan qochyapman. U egamiz. Kulgili ism ekan. Kulgili reja. Lekin Xudoda Yunusning e'tiborini tortish uchun boshqa reja bor edi. Dengizga qattiq shamol keldi va kuchli bo'ron ko'tarildi. Kemachilar vahimaga tushib, har biri o'z xudosiga yolvordi. Chemosh, o'zing asra. Bu yuktagon bizlarni qutqar. Kema parchalanyapti. Kema yengillashsin. Yukni dengizga uloqtiringlar. Lekin itoatsiz Yunus kemaning ichkarisiga kirib qattiq uyquga ketgan edi. Nega sen uxlab yotibsan? Tur, kulgili ismi bor Xudoyinga yolvor. Balki u bizni eslasa, halok bo'lmasmiz. Qora tashlaylik. Shunda bu falokat kim sababli boshimizga kelganini bilamiz. Qura kimga tushsa, o'sha odam falokatga aybdor bo'ladi. Shunda qura Yunusga tushdi. Bizga aytchi, nima sababdan boshimizga bu falokat tushdi? Sen kimsan? Qayerdan kelyapsan? Qaysi yurtdansan? Millating nima? Bu yerda nima qilyapsan? Men Ibroniyman. Dengiz va quruqlikni yaratgan samoviy Xudo egamga sig'inaman. U tirik Xudodir. Xudodan qochyapman degan eding. Mana endi senga ishondim. Nima qilib qo'yding?
Dengiz tinchlanishi uchun seni nima qilsak ekan-a? Meni olib dengizga uloqtirsangizlar, dengiz tinchlanadi. Bilaman, bu kuchli bo'ron men tufayli boshlaringizga kelgan. Kemadagilar esa kemani quruqlikka olib bormoqchi bo'ldilar. Ammo bunga muvaffaq bo'la olmadilar. Chunki dengiz ularga qarshi battar quturayotgan edi. Xudoyim, sen o'zing bizni shu ahvolga solding. Bizni kechir. Senga iltijo qilamiz. Shu odamning joni uchun bizlarni halok qilma. Begunoh odamning o'limiga javobgar qilma. Qaranglar, biz bu odamni suvga tashlaganimizda yoq, dengiz shu zahoti butunlay tinchlanib qoldi. Yunus bu xudoni egamiz deb aytgan edi. U haqiqiy xudo bo'lishi kerak. Buni boshqa xudolar qila olmaydi. Tezroq bizda qolgan bug'doyni olib chiq. Biz uni egamiz xudoga qurbonlik qilib kuydiramiz. Thank you.